1 990 000 so'm bo'ladi. 1 milyon 990 ming so'mga холодильник berasizmi? Dahshatini Gapga beraman. javobmi? 150%. YouTube'a chiqaraveraymi videoni? Bosib bering, hozir bosib bering. Berasiz shu bahoda. Beraman, beraman. Yo'q, Aytildi. tashlab. 1 million Bo'lma. 990 ming so'm российский brend bo'ladi eng oxiri. Bu massaj kreslomizni 1 million 450 ming so'mdan beramiz. 1 million 450. 1 million 450 ming so'm. Undan tashqari bu modelimizni 2 million 83 ming so'mdan beramiz. 2 million 83 ming so'm. Albatta, bu modelimiz ham 2 million 83 ming so'mdan. Undan tashqari bu yandan bor, qora цвет idan bor. Xohlagan narsalar bo'ladi. Yurtdoshlar, bu massaj kreslolarni olganingizdan keyin ota-onangiz sizlarni duo qiladi, to'g'rimi? Albatta. Ishlaringiz yana rivojlanadi, yurtdoshlar. Eng muhimi shu emasmi? Xudo xolasa bir-bir layklarni bosib, eng yaxshi ko'rgan do'stlaringizga yaqinda hayitlikda ota-onama massaj kreslolarni olib beraman deb yurtdoshlarimizga layklarni bosib tashlab qo'yasizlar, yurtdoshlar. Bir dana 100 ming so'm puldan ikkaladan ikkita beradilar skuterni. 100 ming so'mdan berasiz. 100 ming so'm puldan 3 skuterlarni beraman. Ini yurtdoshlar, 100 ming so'mdan skuterlar bunaqasi bo'lmagan, yurtdoshlar. Albatta. 1 million 800 ming so'mni to'laysiz, крашение, подарка si, доставка si, xohlasangiz muddati to'lov ham shu bahodan chiqarib beraman. 1 million 800 ming so'm. 1 million 800 ming so'm. 43lik bir o'g'illik, yurtdoshlar. 32liklarni shu bahodan olib o'tibsizlar. Albatta. Hozir 4 million 800 ming so'mga 65lik berasizmi? 65lik beraman. Gapga javobmi? 150%. 65lik bu. 65lik. 55lik emas. Gap yo'q. Xudo xolasa obunachilar. Munini bo'lmagan hali. Доставка установка si ichida bo'ladi. Xudo xolasa. Zo'r. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sog'lom yuribsizlarmi? Xudo xohlasa sizlarga Xorazmda yangiliklarni yetkazib borishda davom etamiz. Bugun go'zal Urganchda Ilhom Texno marketiga yetib keldik, yurtdoshlar. Ilhom Texnodan Ro'za Ramazon aksiyasini kutib olinglar, yurtdoshlar. Videolarimizni ko'proq layklarni bosib, maishiy texnika olaman, eng arzon baholarda olaman deb yurtdoshlarimizga layklarni bosib tashlab qo'yasizlar. Har doimgidek Ilhom Texnodan Nodirbek do'stimiz bilan birgalikda tanishtirib o'tamiz, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa bugun ham bir ajoyib video qo'yish maqsadida Ag'abek bilan chaqirdik, xudo xolasa. Asosiy videolarimizga like bosing, kommentariy yozing, donishlarni yuboring. Xudo xolasa kommentariy shu подарка lar, скидка lar, mebellar sohasini hammasini tushuntirib boraveramiz. Zo'r bo'ladi aksiya. Xudo xolasa yomoni bo'ladi. Endi yurtdoshlar, bizani manzillarimiz bilan o'zingiz chiroyli qilib tanishtirib qo'ying. Bizani manzilimiz quruq bo'ladi, ya'ni Qaraboyni qurug'i. Shunday Mashaldan kelaverishingizda Qaraboy qurug'ini urilasizlar. Bu yanimiz Xiva qurug'idan shunday tushgan yerishda bo'ladi, obunachilar. Bu yanimiz Ko'na Shavodni yo'li bo'ladi, yonboshimiz Import Optim bo'ladi. Bu yon tarafimizda Alibaba choyxonasi bo'ladi. Avvalgi Didor to'yxonani o'rnida joylashgan bizning do'konimiz bemalol kelsangiz bo'ladi. Pastda nomer qo'yib qo'yamiz. Xohlasangiz lokatsiya so'rasangiz bo'ladi. Xohlasangiz onlayn uysa доставка установка qildirsangiz bo'ladi. Hamma xizmatlarimiz bepul, xudo xolasa. Zo'r. Ajoyib aksiyalar o'tirib yurtdoshlar. Ekranlar nomerlaringizda Telegram bo'ladi. Telegramdan adres, lokatsiya deb yozsanglar bo'ldi. Bo'ldi. Tamom. Hurmatli yurtdoshlar, asosiysi bizada bitoy texnikadan tashqari yonboshimizda mebel do'konimiz ham bor. Xudo xolasa, agarda mebel olaman deb niyat etgan bo'lsangizlar, to'g'ri kelaverasizlar. Oldindan to'lovsiz, qo'shimcha foizlarsiz pasport uzra berib turamiz. Yine pulsiz ham bir dana pasport bilan kelib muddatiy to'lov xarid qilsanglar Tamam. bo'ladi. Ajoyib imkoniyat, xudo xolasa. Videoni oxiridan ko'ringlar, hali qiziqli bo'ladi bundan. Ichkariga kelamiz, xudo xolasa yangiliklar juda ham ko'p. Hurmatli obunachilar, hammaga qiziqib turgan shu massaj kreslomizda hozir dum qisqacha ajoyib aytib ma'lumot beramiz. Bizada bilasizlar, massaj kreslo talab kuchli bo'lib turibdi. Oldindan pul to'lamay turib 1 million 500 ming so'mdan, 2 million so'mdan, 2 million 100 ming so'mdan oylik summasi chiqadi, pasport uzra asosida bo'ladi. Bir dana pasport bilan kelib shu xohlagan bir massaj kresloni muddatiy to'lov olsa bo'ladi. Ava, albatta. Eng muhimi, yurtdoshlar, yechilib ishlashingiz shart emas, kafillarsiz, to'g'rimi? Ava. Endi yurtdoshlar, pasport bo'lsa Pasport bo'ldi. bilan yanimizga kelasiz, shu yerda оформление qilib 5 oy, 6 oy to'g'rilab beramiz. Bularni narxi navosi har qaysi pul har xil bo'ladi, sifatini qarab, качество sina qarab, ishlash programmasiga qarab ketaveradi baholardi. Ini O'zi ikki xil sistemada ishlaydi. Rolikli bo'ladi, шарик li bo'ladi. Bular hammasi rolikli bo'ladi, eng oxirgi model bo'ladi. Bu modelimiz полный hammani massaj etadi, panjalaringiz, oyoqlaringiz, yelkalangiz, qo'lingiz 2 million 80 dan boyda oladigan bo'lsangizlar, bir oydan keyin pul to'laysizlar. Bunga nima deysiz? Ya'ni shu massaj kresloni olib ketadilar, indigi oydan boshlab pul to'laydi. Albatta. Ine yurtdoshlar, 6 oy davomida to'lasangizlar bo'ladi. Yine 006 aksiyasida yurtdoshlar oldindan bir so'm pul to'lamaysizlar, 0% ustama va O'zini narxini o'zini narxini oltiga oltiga bo'lib to'lasanglar berasizlar. bo'ladi. Yine oyina 2 million 80 ming so'mdan tushib turibdi. Xohlasangizlar bunda biri bor. Yana bu arzon versiyamiz 1 million 450 ming so'mdan chiqadi varianti. Yine 1 million 450 ni endi 2 oydan to'laysiz. Доставка si, установка si, shu videoga like, komment yozib, donishlar bergan bo'lsangiz, ajjisidan, mazalisidan bir подарка si ham bo'ladi yani. Yana bir подарка. Yana bir подарка. Agarda naqd savdo olaman Nodirbek deydigan bo'lsangizlar, pastdan moqidi nomer turadi. O'zimni nomerimni qo'yaman. Onlayn uyingizni oldirsangizlar bo'ladi. Ine. Naqd navosini Olib kelishga borib berasizlarmi? Olib borib beraman, uylarni uydagilar odamlar ishlatib beraman. Shundan keyin pulini sanab beraversizlar. Yoqsa pulini to'laydi, to'g'rimi? Yoqmasa qaytarib Yine aytganamiz. Yurtdoshlar. Shu darajada sifati zo'r, yurtdoshlar, har turidan bor. Xohlasangiz bunday modeli bor, xohlasangiz bu modellarimiz bor. Agar uyingizda obuyina qarab цвет ini tanlaydigan bo'lsangiz, tanlab olaverasizlar. Eng fulli 17 million 500 bo'ladi, ya'ni 2 million 917 ming so'mga chiqadi. Keyingidan to'lasalar bo'ladi. 2 million 917 ming so'mdan 6 oy to'laysizlar bo'ldi, to'g'rimi? Albatta. Endi yurtdoshlar qaranglar, bu шарик li bo'ladi, oyoqni teylari, клетка, o'tchalar ham shu moslash etadi. Eng oxirgi modeli. Zo'r. Bu yani rolikda bo'ladi. NFC zaryad qo'ysa bo'ladi, telefon zaryad berib, bu yerda o'zingiz telefoningizga qo'yib video ko'rib yotsangiz bo'ladi yoki dam olib yotsangiz bo'ladi. Bu yerda poni o'zingiz skaner qilib, nechik sistemada ishlashini qarab, hamma ishni o'zi tuzatadi, avtomatik Управление bo'ladi. qo'lda bo'ladi yurtdoshlar. Управление xohlasangiz qo'lda ko'rib ketsangiz bo'ladi, xohlasangiz sensorida ishlasangiz bo'ladi. Kolonkalar ham bo'ladi. Kolonkalar ham bo'ladi. Eng fullarini sizlar uchun obunachilar oldirib qo'yibmiz. Agarda Oyoqni teyini shu satonlardan massaj etadi, to'g'rimi? Ova. Ham orqani qizdiradi ham, to'g'rimi? Ham qizdiradi ova. Ova. Ham orqani qizdiradi. Oboyati Oyoq bor. hamma o'zi bor. Грыжа lar foydasi bor. Albatta. Nodirbek endi eldimiz Ramazon hayiti xudo xohlasa. Aytda eng zo'r подарка onaxonlarimiz, otaxonlarimiz uchun shu massaj kreslo, to'g'rimi? Albatta. Aytlik etib olib beringlar xudo xohlasa, sizdan duo etadi, ishlaringiz ham shunday rivojlanadi endi. Albatta. Eng muhimi duo, ota-onaning duosi yurtdoshlar. Hamma ishdan birinchi o'rinda turadi shu narsa. Rahmat aytadi sizga xudo xohlasa. Massaj apparatlarning tur-turidan bor xudo xohlasa. Haqiqiy кожа bo'ladi, yine yurtdoshlar. Yil garantiyasi bilan 1 yil servis garantiyasi 1 bor. yil servis 1 yil. garantiyasi bilan. Albatta, sotilgan kundan boshlab hisob kitob aytiladi. Zo'r. Hamma ishni eng oxirgi full variantini sizlar uchun oldirib qo'yibmiz. Bemalol aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. Ine. Undan tashqari endi biz yerda skuterdan yomoni gap turibdi obunachilar. Skuterdan endi Eldimiz sezoni sezon boshlanadi. Boshlandi уже. Eldimiz yoz xudo xohlasa. Albatta, sizlar uchun obunachilar права so'ramaydi, dokument nomer so'ramaydi, skuterlar kerak bo'lsa, bizada Ilhom savdo markazida Krug yonidagi filialimizda diqilyapti. Kelasiz, olib ketaverasiz. Ine. Pasport bo'lsa Umuman bo'ldi. shart emas axir. Yo'q. Eldindan ko'rib pasport bilan bir dona 100 ming so'm pulni ikkalaridan ikkita skuterni. 100 ming so'mdan berasiz. 100 ming so'm puldan 3 skuterlarni beraman. Ini yurtdoshlar 100 ming so'mdan skuterda bunaqasi bo'lmagan yurtdoshlar. Albatta. Haqiqatdan ham. Boy dazalar indikaydan to'lab boshlayveradilar. Indikaydan. Доставка si, установка si ichida bo'ladi. Zo'r, ajoyib yurtdoshlar. Права umuman talab qilinmaydi yurtdoshlar. Umuman. Bundan ham tashqari bu skuterlar har xilisi bor. Bu yerda hozir 5 akkumulyator deydi, 6 akkumulyator deydi, Redline diska deb aytiladi. Bularni bir yeri yaxshi, o'zida start stop ham bo'ladi. Ya'ni BYD start stop deb aytsak ham bo'ladi. BYD. Ava, ham aldiga ham orqaga yuriydi. Zo'r. Tormozlari poni, nima deydi uni? Eng oxirgi model bo'ladi. Jiddiy tormoz. Jiddiy tormoz deb aytiladi. Hamma o'zi bor. Komplektida 2 dona боковой, зарядчик i, undan tashqari ustini bostirib qo'yadigan narsalardan bo'ladi o'zida. Gap bu. Зарядчик lar ham Mumkin o'zini emas. ichida bo'ladi. Zo'r. Ini. 1 yil servis, 1 oy do'kon javob beradi, bir gap so'z bilan o'rnini almashlab Mana ham beradi. shu pulini muddati to'lova shu xarid qilsanglar bo'ladi yurtdoshlar. Ava, Pasport bilan pasport kelasizlar. bo'lsa bo'ldi. Bu narsa hammasi baholari o'zi 1 million 100 ming so'm, 1 million 200 ming so'm, 1 million 150 ming so'mdan shuning baholardan keyingidan to'lab o'tiraveradilar. Ini yurtdoshlar. Uni ham даже 30 ga bo'lib tashlaydigan bo'lsangizda, bu 500 puldan tushmaydi. Misol uchun 1 million 200 ni bo'lamiz 30 ga, 40 ming so'mdan tushdi hurmatli obunachilar kuningizga. 40 ming so'mdan kunina, to'g'rimi? Ava, endi hisob kitob aytadigan bo'lsangiz, indamay Yandexda bu 50 ming 100 ming so'm расход etadi obunachilar bor. Ava. Shu Yandexda shu pulni ajratmanglardan shu narsani bir kishi chetda qo'yasizlar, pasport bilan kelsangizlar, ajoyib bundan skuter deysizlar. Skuterlarni yurtdoshlar har turidan bor xudo xohlasa. Otga esa beminnat olib borib beradi. Zo'r. Asosiysi 80, 90, 100 kilometr poni masofani bosib biladi. Gap bo'lishi mumkin. Eng oxirgi modellarni oldirib qo'y. Zo'r. Endi undan ham Hamma tashqari, massaj kreslo tushuntirdik, skuterni tushuntirdik. Endi texnikaga o'tamiz, xudo xohlasa. Texnikalar o'tamiz xudo xohlasa. Texnikaga hamma ishda 50% скидка ko'pman. 32liklarimiz 1 million 300 1,5 deb hammada chishirib aytib o'tirganlarni eshitib o'tiribman. Bizani do'kondan 1 million 150 ming so'mga Krashtini yonida bir подарка si bilan. Ya'ni u подарка shu videoga like bosgan bo'lsalar, shu подарка lari bilan 32lik 110 aksiyaslar bo'ladi. 80liklarni yurtdoshlar. 80liklarni. 43liklarimiz bo'lib turibdi bizani do'konda hammada 3, 2,5, 2 200 deb ham o'tiribdilar. Bizani do'konlardan kelasizlar 1 million 800 ming so'm to'laysiz. Krashtini, подарка si, доставка si xohlasangiz muddat to'lab ham shu bahodan chiqarib beraman. 1 million 800 ming so'm. 1 million 800 ming so'm. 43lik bir o'g'illik yurtdoshlar. 32liklarni shu bahodan olib o'tdilar. Albatta. Zo'r. Xohlasangiz uni pasport uzra muddat to'lovi xohlang 3 oy, xohlang 1 yil, xohlang 2 yil chiqarib olaverasizlar. Gap yo'q lekin. Keyin 65lik, 55liklarni ham bir qisqacha tushuntirib beraman. Avon. 65liklarimiz hammada shu 5,5, 6,5 deb o'tiribdilar. Avon. Bizani do'konda 5 million 500 ming so'm, 5 million 200 ming so'm sotib o'tiribmiz. Undan ham tashqari shu video like komment yazsalar 4 million 800 ming so'm доставка si, установка sini ham qilib beraman. Hozir 4 million 800 ming so'mga 65lik berasizmi? 65lik beraman. Gapga javobmi? 150%. 65lik bu. 65lik 55lik emas. Gap yo'q. Xudo xohlasa, obunachilar. Munini bo'lmani hali. Доставка установкасы ichida bo'ladi. Xudo xohlasa. Zo'r. Gap. Shu video like bosgan bo'lsangiz, kommentariy yozgan bo'lsangizlar, 4 million 800 ga Crash'dan подарка si ham taxlab qo'yadi. Yana подарка si bilan. Подарка si ham bor. Hisob. Keyin 75 ga keladigan bo'lsak, 75 ga hammada 8, 9, 10 sotib o'tiribdilar. Bizani do'kondan kelasiz, 7 million so'm доставка, установка, crash bilan taxlab ketaveradilar. 7 million so'mga 75lik berasiz, to'g'rimi? 75 lik beraman. Katta televizor yurtdoshlar, 75lik 7 million so'm olib ketsak. 7 million. Hali bu tamom bo'lmadi. Agarda Nodirbek men hamda kelsamda pul yo'q deydigan bo'lsangiz, 7 millionni xohlasangiz siz 3 oya foizsiz bo'lib ham beravering. O'zi 7 million so'mni o'zini yurtdoshlar qarang, 3 oya 2 million 333 ming so'mdan tushadi. 75 lik televizorni bahosini aytdim mana hali. Yurtdoshlar qaranglar, milliy imkoniyat bo'lmon, плюс подарка si bilan. Подарка si, доставка si, установка lar ham taxlab Uyni qo'yadi. olib borib o'rnatib yoqib berasizlar. Albatta. Zo'r. Gap yo'q. Xohlasangizda 75 dan kattaroq kerak bo'ladigan bo'lsa, 85 lik, 100 lik televizor olamiz ham bor. Bemalol uni ham заказ etib Assortiment keng. Ava. Hamma modellardan bor, yurtdoshlar. Xudo xohlasa. Bundan mana Zo'r. Skitcha hamma narsamiz. Zo'r. Skuterlar ham yana bu yerda har xilisidan bor. Yine skuter. Kichikroq versiyasi bor yoki bo'lmasa o'zingizni maktab bolalar o'qib yurgan bo'ladigan bo'lsa, kichkina variantlar bor. Bularning oylik summasi 700 ming so'm, 750 ming so'mdan chiqadi. Zo'r. Uni ham keyingidan to'lab, pasportingizga to'g'rilab beraveraman. Yine skuterlar ham tur-turidan bor. Har xilisidan bor. Gap yo'q. Bu yoqda konditsionerlar. Konditsionerlarimiz ham o'qidi скидка da davom etib turibdi. Konditsionerlar bo'lib turgan 12liklarimiz hammada 3,5 sotib o'tirdi. Bizning do'konda 3 million so'm berib ketaveradilar. 3 million so'mdanmi? Ava. 3 million so'mdan yurtdoshlar 12lik konditsionerni zo'r o'yna. Gap yo'q. Agarda menda usta bor, o'zim ketaman, vajlarni pullarni qayt deydigan bo'lsangizlar, hurmatli yurtdoshlar, 100 200 deb o'tiribman. 300 ming so'm pul qaytib beraman. Ya'ni 2 million 700 ga berib berasiz. 2 million 700 ming so'm mana shu 12lik konditsionerni. Bu inverter motor. Inverter 3 yil garantiya ham beraman. Ini yurtdoshlar. Olib ketaveradilar. Hali bunini bo'lmagan. Katta konditsioner olaman desan 24likinda. Endi qarang. Dum yomoni Ava. 24lik ziflerdan bo'ladi. Indamay 150 kvadratni qizdiradi, sotadi. 10 yil garantiya ham beramiz. To'yxona bo'ladi deysizlarmi, masjidlarga qo'ysanglar bo'ladi, katta kafe, restoranlar. Hamma o'ziga ketaveradi. Ketaveradi. Asosiysi tok yeyishini qarang. 135 ta ishlaydi, kami. Golden Film bo'ladi, yurtdoshlar. Eng oxirgi model. Bahosi shokolad bahoda ko'p ko'p. Masala uchun obunachilar Buni 10 million, 11 milliondan sotganlar. 100%. 100%. Lekin bizani do'kondan 7-900 ga доставка, установка si bilan ikkita bo'ladi. Agarda доставка pulini qayt, доставка pulini, установка pulini qayt deydigan bo'lsangizda, shu turgan konditsionerni 7,5 million taxlab beraman. 7,5 million so'm. 7,5 million so'm. 24lik sayashi berasizmi? Berib beraman. Gapga javobmi? 150%. Aytildi, atildi axir. Albatta 18likni bahosida bo'lib turibdi, obunachilar. Yurtdoshlar, siz 18likni bahosida ham kolonni sayashi 24lik olasizlar. Bunda imkoniyat boshqa bo'lmaydi. Umuman. DC inverter degan joyi bor, qaranglar. Hisob. Agarda siz shuni yanında bonuslar bilan olaman deydigan bo'lsangiz, agarda konditsioner olib turib 24likdan oldingiz уже. 12lik ham olish niyat etgan bo'lsangizda, Ziflerdan 12lik hammada 4,5 sotib o'tirgan bo'lsalar, bizning do'kondan 4 million so'mdan berib turibman, olib borib o'rnatib ham berib turibman. 4 million so'm. 4 million so'm. Endi qiziqlisini qarang. Ava. Bu 7 million 900 dedim-ku. Ava. Установка si bilan. Ava. Shuni üstüne 2 million so'm pul qo'shadigan bo'lsalar, доставка установка si bilan yana bir taxlab beraman. 2 million so'mga berasizmi Buni 2 konditsioner? million beraman. 2 million so'm. 2 million 12lik beraman. DC inverter 12lik bo'ladi, yurtdoshlar, qaranglar. 2 million so'm. Ava, ketdi. Zo'r. Milliy imkoniyat bo'lmagan, do'stlar. Ha, onda yana bir klientimiz ham keldi, hozir ozaq o'tiribdi hozir. Keling, og'a. Keling. Gap yo'q. Yine konditsionerlarning tur-turidan bor. Ha, xolos olsa yana brendовый narsa desangiz, Hofun ichidan bor, Goodwelldan bor, hamma brenddan bor. Xolosasiz Avalon, xolosasiz Artel, Shivaki hammasini topib beraman. Yine yurtdoshlar. Kelasizlar. Sifatini qarab narx navosi o'zgarib boraveradi. Sifata pul to'laysizlar. Albatta. Yine yurtdoshlar, kelaverasizlar. Bu yoq tarafimizda ham assortiment keng. Bu yoqda пылесос lar, строительный, chelaklilar. Chelakli пылесос larimiz ham bor. Avon, Har xilisidan bor. xaltali, bankali mo'ishchilar ham bor. Xolosa o'ziga odamdan bor. O'zi yo'q bor. Zo'r. Bularning eng arzoni obunachilar 650 dan boshlaydi, qimmati 2,5 milliondan bor. Yine. Ajoyib lekin, yine пылесос larning tur-turidan bor. Bular ham shu pulini muddatiy to'lova bo'lib-bo'lib to'lasa bo'ladi. Bo'ladi. Yine yurtdoshlar. Gap yo'q, juda ham zo'r. Har xilisidan bor. Ko'rasizlar. Bu yoqda духовка pechkalar. 7 kun mandan. Духовка pechkalar yine yurtdoshlar. Bularning tur-turidan bor духовка pechkalar. Bularning eng arzoni 650 700 dan boshlaydidan qimmatlari 1,5 2,5 milliondan bor obunachilar. Agarda духовка pechka olaman degan bo'lsangizlar, bemalol kelsangizlar bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, barimizda xudo xohlasa до конца ketgan морозильник larimizni har xilisidan bor. Xolosasiz usti закрытый variantlari, usti oynali deysizlarmi, 250 litrdan tortib 1,5 tonnaliklarni topsangizlar bo'ladi. Tur-turidan bor. Tur-turidan bor. Narxi mazali bahoda, mazali shokolad baholarda ko'p ko'pman. Российский larimiz yana 2,5 milliondan boshlaydi. 2,5 Eng arzoni million so'm. kattaroqlari ketadi 3,5, 3,200. 4,5 sifatına qarab narx-navo ko'tarilib boraveradi. Ava. Xolos azizlar, bu yerda yana usti oynalarim har xilisidan bor. Bularni men oldindan bir so'm to'layman turib, indiki oydan 1 million 80 ming so'mdan marazikning dahshatini oynalisini bizdan asosida bo'ladi. 1 million 80 ming so'mdan. Ama indiki oydan to'laydilar. Endi. Xolos закрытный si dahshati. 1 million 116 ming so'mdan indiki oydan to'lasangizlar bo'ladi. Zo'r. Har xilisidan bor. Ketaveradi bu yani. Endi. Qimmatini 2 million 416 ming so'mdan chiqadi. Salkam 1 tonnaga yaqin bo'ladi obunachilar. Agarda kimadir shunday zo'r sifatli bir marazilliklarni ullusi dahshati kerak bo'ladigan bo'lsa, ikkilanib o'tirmay bizga murojaat qilsangizlar bo'ladi. Dastlabki deb chiroylatib taxlab beramiz. Endi kattalar ham bor. Bu anda yana 1,5 tonna, 1 tonnaliklarning dahshatlari bor. Ana. Chiroyli baholarda taxlab beraveramiz. Yana ixtiyorim boshqa yerlarda ko'raman Bu yanda meni og'amiz o'rnidan bir marazlik taxlab turibmiz. Og'a, gaplar berasizmi? 3-4lik. Gençliğin marazını kaldık. Ena. Isboti bilan deyanding-da. Şöyle mücazımız hem oldu. Bo'lib to'lay oldingizmi og'a? Bo'lib to'lay. Bölüp tören, bölüp tören aldım. O'zini pulini bo'lib to'lay olibdilar og'amiz endi xudo xohlasa. Şuraya inip koşayız, bu pazar gelen koyuverse, pastel mücazlara zor olur. Bir podarkini like bosib kelgani uchun bir podarki beriladi xudo. Bo'ldi sağ. Yaxshi. Beramiz. Bundan ham tashqari obunachilar, bu yoqda yana 1,5 tonnaliklarni 1,5 tonnalik. 1,5 tonnalik. Ya'ni siz kassobchi og'amlarni ko'p chiqarasiz-ku. Og'am. Shular ko'rsin bu videoni Kassob asosiy. Ava. og'alarimiz aynan Kassob vizitni og'alarimiz vizit kattasi. kattasi bo'ladi yana. Endi. Kelaverasizlar. Dahshatlatib, chiroylatib beramiz. Zo'r. Kir mashinalarning hammasi 50% skidkada turibdi. 6 kiloliklar 1 million 800 ming so'mdan boshlaydi. 7 kiloliklar 2,5 million so'mdan boshlaydi. Ketaveradi narx navosi. Ava. Bolalar 3,5 millionlik. Ya shu 3 million 700 likdan xolos obunachilar bo'lsa 3 million so'mdan beraman. Rossiyskisi. 3 million so'mdan. 3 million so'm. Beko yurtdoshlar. Rossiyskiy brend bo'ladi. 7 kilolikimiz 4,5 5 sotilgan. 4 yozilib turibdi. 3,5 million qilib beraman. Sizlar 3,5 uchun million bo'ladi. 8 kilolikning dahshati 7 7,5 dan sotilgan. 5 600 yozilib turibdi. 5 ga beraman. 5 million so'm. 5 million so'm. 4 million so'm dahshati 8 kilo 7 kiloliklarning dahshati 3,5 ga beraman. 3,5 million so'm. 3,5 million so'm. Xohlasangiz Iljining dunyo mollari bor, Goodwin'niki bor. Oldindan bularni pul to'lamay turib, o'zini tan narxini 6 ga bo'lib bersangiz bo'ladi. 950 dan o'zi LG 7 kilolik dahshati suv parashok saylamaydi. Brend. Ine 950 ming so'm. 950 dan boyasalar indiki oydan to'laydilar. Indiki oydan. Asosiysi pasport kerak. Dokument shart emas, ish joyi shart emas, davlat ichida ishlash shart emas, plastik оборот, dohod degan narsa shart emas. Kefillarsiz. Kafillarsiz, o'zining bahosi. Dastlabki uстановка ichida bo'ladi. Zo'r. Kir mashinalar har xilisidan bor, gapdan chiqib beradi. LG deysizlarmi, Hoffman deysizlarmi, Goodwill deysizlarmi, Meva brendlar hammasi bor. Keyin 50% skidkamiz kullilar amal etadi. Kullilarimiz avvalgi baholari 1 million 200 1 million 100 sotilgan. 800 ming so'mdan beraman. 800 ming so'mdan. 800 ming so'mdan. Kullerni berasizmi? Dahshatini beraman. 50% skidka. 50% skidkasidan bir emas, 2 dona baklashkasini ham beraman. Yanında tekin bo'ladi. Ine. 1 million 700 1,5 sotilganini 950 ga beraman. 950 ming Shu so'mdan. yurtdan kullini beraman. Zo'r. Bundan ham tashqari xohlasalar 1-2 dona baklashkasini tekina beraman. Bесплатный bo'ladi. Bесплатный. Kullilarimiz assortimenti keng, hammasini qisqacha ko'rsatib bersangiz bo'ladi. Ine kullerda yurtdoshlar tur-turidan bor. Ama aytaman deydigan bo'lsa gap boshim ko'p, minut ko'paladi. Mazalisi yerlarni sizlar ulashamiz. Qo'shimcha ma'lumot uchun do'konimizga kelish zo'r. Endi veterinar xolodilniklarimiz ham skidkasiz bo'l tutdi. Xohlasangiz bulardan 1 million so'mdan indiki oyda to'layli asoslar bo'ladi. Dahshatini veterinar xolodilniklarimiz. Bu yoqda yana kattaroqlari bor yana. 700-800 litrliklarimiz bor. 1 million 500 dan chiqadi. Ava. Xohlasangiz bunda ikki eshiklarimiz bor yana. Zo'r. Xohlasangiz naqd savdo, xohlasangiz precision, xohlasangiz o'zini pulini bo'lib bera olasizlar bo'ladi. Xohlasangiz buni yana Hind firmani dahshat xolodilniklari keldi. Hinknikine. Kattaligina qarang, уже Воздушный bo'ladi. Чистый original, ham свеж saqlaydi ichida qo'ygan Zo'r. narsangizni. Ajoyib. Sifatli original narsa. Ana. Unda yana klientimiz bir narsani planlashtirib turibdi, qarab. Ya pazar, ya pazar. Ha, podarkasini. Ha, Gel, bo'ldi. Nasib etsin ag'a. Shu bilan ko'nglingiz to'lsa bo'ldi ag'a. Rozi bo'lg'aysiz Xudoyim. Ana. Xudoyim ishlar bitadi hozir, olib borib beraman. Kim maaşına gelemem. Bo'ldi ag'a. Bo'ldi, joni sog' bo'lsin. Rozimisiz ag'a? Ben razım ha. Yurtdoshlarımıza tavsiya qilasizmi Ilhom Texno? Bemalol. Kelaversinlarmi? Hem şuradan tevezele. Hammani solishtirib keldingiz, Ben to'g'rimi? özüm sağda bir son bir son vuraman. Ava. Şunun için bir yere gelemem, bir yere terlemem ben. Gap yo'q lekin. Joni sog' bo'lsin. Yaxshi kunlarga nasib etsin ag'a. Magazinni oldilar og'amiz xudo xohlasa. Araç pada gelsin ha. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Keyin ketaveramiz. Bu yonimiz yana gaz plitalarimiz ham har xilisidan bor. Gazlarimizni eng arzoni. Hammaga 1 million 800 2 million ko'ribman videoda. Bizning do'konda yana 1 million 700 ming to'laydilar ikkita beradilar. 1 million 700 ming so'mga gaz plita yurtdoshlar. Dahshati 3 yil servis garantiya. Gaz saylamaydi. Tuvetskiy bo'ladi. Ava, agar mana shuni oynali variantlari kerak degan bo'lsangiz, bunda yana oynalisini 1 million 950 ming so'mdan berib beraman. 1 million 950 ming so'm. Ava, dastlabkisi ustomkisi ichida bo'ladi. Zo'r. Chiroyli bahoda. Yine yurtdoshlar. Qaranglar siz uchun. Gaz Undan ham plitani tashqari turk gaz tilida bor. plitani har xilisidan bor, yaqqanini ko'rib asoslar bo'ladi. Dastlabkisi hammasini ustomki ichida bo'ladi. Ajoyib. Vitichlarimiz ham keng assortimentda bor. Dimoxotlar ham tur-turidan bor yurtdoshlar. 650 ming so'mdan boshlab 1,5 2 milliondan bor. Ajoyib. Keyin 50% skidchada mikrofonimiz ham amal etadi. 50% skidchasida 1,5 million sotilganlarni 750 ming so'mdan berdik. 750 ming so'm. 750 ming so'mdan. Shu ko'rib turgan mikrofonchalar esa 750 ming so'mdan ekstra bo'ladi. Bemalol. Bemalol. Bunda yana 1 million 800 sotilganlar yana 1 million so'mdan skidcha ko'p bor. 1 million so'mdan. Ava. Xohlasalar uni 3 ga bo'lib ham bersalar bo'ladi. Shu pulini 3 oyga bo'lib beringlar, to'g'rimi? Foiz size bilmaydi, o'zini puli bo'ladi. Yine yurtdoshlar. Gap yo'q. Juda Keyin ham bu yanimizda xolodilniklarimiz ham shu 50% skidcha amal etadi. 2,5 million 3 million sotilgan xolodilnikimiz 1 million 990 ming so'm bo'ladi. 1 million 990 ming so'mga xolodilnik berasizmi? Dahshatini Gapga beraman. javobmi? 150%. YouTube'a chiqaravering videoni. Bosib bering, hozir bosib bering. Berasiz shu baho. Beraman. Yo'q, Aytildi. yurtdoshlar, 1 million bo'lma. 990 ming so'm rossiyskiy brend bo'ladi eng oxiri. Shuni Dahshati. kullerni san bor. Xohlasangiz kullerlar boya kelishib olaverasizlar. Xohlasangiz bularimiz bor. Yine yurtdoshlar qaranglar. Ajoyib. Zo'rlari bor xudo xohlasa. Bu yonda no frost xolodilniklar. Bu yanimizda yana telefonlar ham har xilisidan bor. Xohlasangiz telefonlarimiz ham o'zini pulini bo'lib to'laylik asoslab bo'ladi. Oldindan pul to'lamaysiz, keyingidan to'lab o'tiraverasiz. Foiz size bilmaydi. Ajoyib. Asosiysi. Bu anda yana notebooklar ham keng assortimentida bor. Bu narsalar o'zini pulini 6 ga bo'lib bersangiz ham bo'ladi. O'zini pulini 6 ga bo'lib to'laydilar. Arzon versiyalar 4 4200 bor tutdi, qimmati 7 8 atrofida boshlaydi. Programmasi ishlashina qarab ketaveradi narx navosi. Bu yoqda xolodilniklarni bir ko'z sizdan qisqacha. No frost xolodilniklar yurtdoshlar kelaverasizlar. Bizada ham odam bo'lib podarkalar uyib qo'yib berilmaydi. Bizada o'zini pulini bo'lib beramiz, bahosini arzon qilamiz, skidka qilamiz. Videoga ko'rib kelgan bo'lsangiz podarka ham beraveramiz. Nasiyani yaxshi xudo Xudo xohlasa. xohlasa. No frost xolodilniklar ham tur-turidan bor. Ketdi. Har xilisidan. Xohlasangiz mana yana shkafning bo'lib ochiladigan tortmali variantlar bor yana dahshatli. Yangiliklar bular. Ava. Avval yo'q Toza, edi toza. bundalar. Ava, toza versiyalar. Olaverasizlar. Bu yoqda yana skuterlarimiz ham bor. Skuterlar. Endi shu 90lik gazdan qisqacha ko'rsak, ne desak? 90lik gaz. Hamma shuni kiyib ketadi ayollarimiz ham, to'g'risi kuxnani ham ochib turadi. Ham katta ulli qozon qo'ysa удобный bo'ladi. Bizada Moloch TV Ferriniki ikkisi tokda, to'rttisi gazli ishlaydigan 90lik gazimiz bor. Retro dizayn. Ava. Xohlasangiz buning нержавейка svet ishlangan, полный yuqorisi gaz, duxovkasi tokda ishlaydiganlar ham bor. Ina. Har xilisi. Klientlarimiz o'zini ehtiyojini qaysidan qarab kerak bo'lsa olaveradilar. Ha, bo'lmasa yana hamma yeri gazli ishlaydiganlar ham bor yana. Ajoyib. Bu yoqdan ham yana ketaveradi. Asosiysi bo'ladi, spishchasi, gaz kontrol, hamma funksiyasi o'zida bo'ladi. Sentine javob bor. 150%. Garantiyalarni bosib Ha. xudo xohlasa dostavka установка deb beriladi. Ha. Ina. Orqa tarafda katta xolodilniklarni ham ko'rsatib qo'ying. Ama agarda dedim gigant xolodilnik kerak bo'lsa, bunlarimiz ham bor. Ina. Bemalol olaverasizlar. Ajoyib. Ina. Shunda yangilikda xudo xohlasa bu aksiyalarimiz qachongacha bo'ladi? Video chiqqan kundan boshlaydi. Video chiqqan kundan boshlab 1 oy davom etadi. Bir oy videomiz Ha. shu Ramazon hayitigacha yurtdoshlar aksiyamiz davom etadi. Albatta. Hamma yurtdoshlarimizni kutib qolamiz xudo xohlasa. Qisqacha shu videoga bir mebel ham qo'shib bersak. Mebellar o'tik bo'lmasa, Ava, mebellar mebeldan bir boshlangan ko'rsatadi. yangilik. Ava, yangilikni zo'r mebeldan bo'lib turibdi. Yurtdoshlar bilib tursa, bizada mebel do'konimiz ham bor. Urganchda Ilhom savdo markazini dik yonida mebel do'konimiz ham bor. Agarda mebel olaman deb niyat etgan bo'lsangizlar, ikkilanib o'tirmay shunday eshikdan kiraverasizlar. Ina. Bismillah. Bismillah aytib kirasizlar, mebelni har xilisidan bor. Penal komod deysizlarmi, уголок lar deysizlarmi, shohona variantda dizaynda ishlangan уголок larimiz ham bor xohlasangiz. Hammasidan bor. Har joy hammasidan bor. Penal komodlarimiz ham dahshatlari bor. Bularda yana 1 million 300 ming so'mdan 5 oya prosent degan narsa mingmidi, o'zini ana pulini bo'lib bersangizlar bo'ladi. Ina. Ana pulini 5 oya bo'lib beringlar. Yo'q, 6,5 million pul bo'lib turibdi, o'zini bahosini bo'lib berasiz. O'zi 7,5 8 sotilgan. Ava. Hammasi skidga tushirib, buni ham bo'lib beraylar deb turibman. Ajoyib. Xohlasangiz bu yerda 1 million 700 liklari bor. Dizaynlari вообще chiqaran. Servantli zo'r haqiqatdan ham. Bu yoqdan har xilisidan bor. Kelishtirib beramiz har Xon xilisidan. taxtalar ham bor ina. Xon taxta desangiz, xon taxtalarimiz ham bor. Zo'r, ajoyib. Уголок lar ina yurtdoshlar tur-turidan bor. O'zini pulini 5 oya bo'lib to'lasang bo'ladi yurtdoshlar. Ina, уголок larni. Shohona уголок. Shohona уголок larimiz bor, ustallarimiz bor. Yaqqan dizaynni tanlab asoslar bo'ladi obunachilar. Ajoyib. Shuning original sifatli mebellar kerak bo'ladigan bo'lsa, endi qisqa qilib o'tirmang. Xivadan bor. Главный filialimiz Ava. и Urganchda ham ochdik. Bu yerda ham bor, xudo Ava. xohlasa. Mijozimiz Доставка установка lari Albatta. bo'ladi. Uyni olib borib o'rnatib Albatta, beramiz. xudo xohlasa. Agarda naqd savdo xarid qilaman, men musofirda yuribman, ishlab yuribman, uyimni olib borib ber, ukalarim, jiyanlar deydigan bo'lsa, o'sha chiroyli bahoda o'zim taxlab, установка ettirib, Yine. Baholarni ham kelishtirgan holatda доставка etib beraman. Zo'r, ajoyib lekin. Gap yo'q. Agarda bu yerda свет lar sizda xonadoningizda tushmaydigan свет bo'ladigan bo'lsa, заказ etib, boshqacha xohlagan свет ingizni topib bersak bo'ladi. Расцветка dan muammo yo'q. Muammo yo'q. Sababi bizning главный filialimiz Xivada, и bu yerdan bor. Bu yondan assortiment keng. Ava, bilasizlar, yaqqanini yurtdoshlar. oldirib beraveramiz. Zo'r. Свет larni o'zingiz tanlayverasizlar. Xohlasangiz xontaxtani ham yana dahshatlari bor. Zo'rlari bor, xudo xohlasa. Shu bilan bo'lar, ang. Gap yo'q. Xudo xohlasa, Nodirbek, yurtdoshlarimizni hammasini Ilhom Texno Marketda kutib qolamiz. Albatta. Hammaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Xudo xohlasa, ro'za Ramazon ayyomini xudo xohlasa yaxshi kechirishlaringizni tilab qolamiz. Hammaga kuch-quvvat bersin, sabr bersin Alloh taolo, xudo xohlasa. Yurtimiz Sizlarning tinch bo'lsa, xizmatlaringizdan- asosiysi shu. Albatta. Nodirbek, katta rahmat, barakasini bersin. Sog' bo'ling. Yangilik bo'lsa yana Ilhom Texnoga kelaveramiz. Bo'ldi. Qadrli yurtdoshlar, sog' salomat bo'linglar. Sizlar bilan Go'zal Urganch Ilhom Texnoda bo'ldik. Like qilmaymiz, siz uchun xizmatdamiz.